Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor ve biznes kanalının hurmatli obunachilari ve kanalımızın mehmonlari. Bugünkü videomuzda pishganchi narxini bir yoritib qo'yamiz. Yani yangi narxlar. 2023 yıl 6 martdagi narxlar. Video syomkamiz hozir Farg'ona viloyati Bo'yda tumani yangi qo'rg'on shaharchasidan bo'lyapti. Bu g'ishlar Rishtonning g'ishi ekan. Ekalarimiz Rishtondan olib kelishib sotishar ekan. Dostavkalari Bog'dod uch ko'prik shu Qo'qon bo'ylab ekan. Razmeri bunaqasi o'sha 6 12 25 mikaniga bo'lish kerak. G'isht sifatini ko'rib turibsizlar, yaxshi. Mana. Narxi 850 so'm ekan. Nomerlarni qoldirib qo'yamiz. Kelishlar deyapti, xudo xolosa. O'zmos tushib beradi, dostavka ham qilib beradi. 850 so'm, hurmatli obunachilar, pishgan g'ishlar. Xudo xolosa 21 martdan keyin g'izdotdan ham syomka qilamiz. Sifati yaxshi ekan g'isht. Dostavkasi endi boshqa, masalan, viloyatlarga, masalan, Andijonga yoki Namanganga bo'lsa kelishiladi ekan.